Alisher Navoiy Sharq Renessansining yirik namoyondasi sifatida jahon sivilizatsiyasi tarixida, ayniqsa turkiy tilli xalqlar madaniy va ma'naviy hayotining rivojida alohida o'rin tutadigan yorqin shaxsdir. Avvalo u o'zining insonparvarlik g'oyalari, badiiy falsafiy qarashlari, o'lmas she'riy asarlari bilan insoniyat tafakkuri rivojiga beqiyos hissa qo'shgan buyuk shoir va mutafakkirdir. Sultan Husayn Bayqaro ham ul zotni mamlakat ustuni, davlat tayanchi deb bejiz aytmagan. Shu kunlarda buyuk shoir va mutafakkir jamoat arbobi Alisher Navoiy tavalludining 581 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbirlari Toshkent viloyatida ham ko'tarinkilik bilan nishonlanmoqda. Toshkent viloyati Chinoz tumanida buyuk shoir va mutafakkir so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy tavalludining 581 yilligi munosabati bilan O'zbekni topmoq bo'lsang Navoiydan izlagin deb nomlangan nazm va navo tadbiri bo'lib o'tdi. Mahalla xayriya jamoat fondi tashabbusi bilan o'tkazilgan ushbu tadbir jarayonida Navoiy g'azallari hamda mumtoz qo'shiqlar ijro etildi. Tadbir yakunida tashkilotchilar tomonidan Alisher Navoiy g'azallarini ifodali o'qish va yod etish bo'yicha kichik tanlov ham e'lon qilindi. Chinoz tumanidagi 14 sonli musiqa va san'at maktabida o'tkazilgan ushbu tadbirda Navoiy asarlarga bo'lgan e'tibor, bobokalonlarimiz qoldirgan merosni o'qib o'rganish va avlodlardan avlodlarga meros qilib qoldirishni burchimiz deb bilamiz. Mana shunday buyuk bobokalonlarimizda nafaqat yurtimiz, jahon adabiyoti tarixida ham alohida ahamiyatga ega.